Jigarlar, sizlarga domni pulida kottej olib qo'ydim. Ketdik birgalikda sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu kottejlarimizni bo'lib to'lashda, kreditga yoki naqd pulda ham olishingiz mumkin. Narxlari sizga qiziq bo'lsa, tepasida telefon raqamlarini qoldirdik, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kottejimiz umumiy maydoni 2,5 futdan iborat. Yashash maydoni esa 303 kvadratdan iborat. 2 etaj bo'lib, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ichi shinamgina, qo'lli katta zal bo'lib, korobka sifatida topshiriladi. Kirishimizda mana shunday xonalar mavjud. Derazalar, eshiklar bor. Keling. Shinamgina sifati ham bor. Maydon, ekin maydoni. Birinchi etaj o'zi 101 kvadrat. Mana bu yerda ham taxtamasi bor. Bu yerda hojatxona, kattaxona. Kottejimizda ikkinchi etajga chiqamiz. Tepasi ham 101 kvadratdan iborat jigarlar. Bu yerda ham xonalar qilingan. Bu yerda katta zal, ikkita xona chetimizda va hojatxonalar bor. Lokatsiyamiz oldida maktab, bog'cha, bozor joylashgan. Eng asosiysi to'y, gaz, suv ulangan. Bemalol kelib avvalo o'tirmaysiz. G'alati yo'q. Sizamiz xabarlar. Xabarimiz ham umumiy 101 kvadratdan iborat. Bemalol uy quloqlardan bo'ladi. Hatta saraladi. Top kimlar bilyard yoki PlayStation xonasi bo'ladi. Rahmon Fayzdan kelaverishda 38 ming so'm maktabning yo'lida joylashgan. Yo'lida bog'cha ham bor, bu yoqda bozor ham joylashgan. Bozor. Mana bu bozor ham bor bu yoqda. Kottejlarimiz shoshilib qolamiz. 5 ta solingan, 2 tasi уже sotildi, 3 ta qolgan jigarlar. Ulgurib qolinglar, shu videoni maksimal kottej olmoqchi bo'lgan tanishlarimizga tirsiz video yuborib qo'yamiz.